Bitta originali. Navbatgi xonadonimizni bagetlarini zallariga o'rnatib berdik. Idealniy bo'lgan. Suralarni endi yig'ib aka. Pul qismimizga turba rels o'rnatib berganmiz. Yurishlari idealniy bo'lgan. Lekin uy fasonni bog'lab turadi. Idealniy bo'lib chiqadi, chiroyli bo'lgan. Bu spalnilari. Spalnilarga high-tech turba qo'yib berganmiz. Kun soyog'i, eng baquvvat oyog'i bo'ladi mana shu. Idealniy bo'ldi, xudo xohlasa bu ham. Ko'ringlar, juda chiroyli chiqqan uy fasonlariga mos bo'lib, tiniq bo'lib chiqdi, xudo xohlasa. Bu yerda eshigimiz bor. Yumush high-tech qo'yib berganmiz.